Hamaga assalomu alaykum. Yangi uchastkamiz Nikitinada joylashgan Mirzo Ulug'bek rayonida 4 sotli uyimiz. Mana bu kirishlar. Bemalol 3 ta mashina qo'yadigan joyimiz yetarli. Klassik stilda qilingan. Juda istarali, chiroyli hovlilarimiz. Fasadlari. Poliflari bor. Tiletni kuchnya. Bassen filtratsiya, podsvetka va podogrevlari bor. 6 ta xona, 3 etajli uy, mana tashqarida sauna. Dushovoy va sanuzel. Кухнялара. Ким ko'raman desa yoki yoqayotgan bo'lsa, u ichlarini ham живой ko'rsatamiz. Mana fasadlari. Hammasi natural tosh qilingan fasadlari, kovkalari ham juda ham chiroyli. Bu kirishda mana bunaqa xol. Xollarimiz. Kirishida bu yerda kuchnya, oshxona. Oshxona ham katta, keng. Tashqaridan ko'rsatganmiz. Bemalol. Mehkinani qo'yib o'tirsangiz bo'ladi. Bu to общий санузел. Полный обзор bo'lmaydi, chunki vaqtlarimiz kam. Mana bu zal. Tepada mini zal bor, bu yerda keng katta zalimiz. Ambollari ham yopichni. Pardalarni chiroyli pardalar qilib, mebellarni qo'yib, gilamni solib, juda ham ochilib ketadi uyimiz. Bu gostyovoy xona. Endi kim qanaqa nima xohlagan bo'lsa, shu xonani qilsam bo'ladi. Pastda zal. Gostyovoy xona, katta xov va oshxona. Ma'lumot uchun 90 39 64 00 Realtor Sabina.